Parij, 1904-yil. Muhtaram mehmonlar, davrimizning buyuk ko'zboylag'ichi Monsieur Robert. Bugungi tomoshamizga juda kam mehmon yig'ilgan. Kimligingizni oshkor qilmagan holda bu yerga to'plangansiz va juda katta pul to'lagansiz. Sababi bugun tomoshalarimiz sirini oshkor qilamiz. Sirimizni bilib olgach, nima ish qilasiz? Bu sizning ishingiz. Mo'jiza inson qo'llari bilan yaratiladi. Aslida esa siz ko'rib turgan o'tkir nayzalar shunchaki tomosha. Biz oddiy bir oilada katta bo'lganmiz. Ota-onamiz ertadan kechgacha ishlashgan, oylik maoshlarini amallab yetkazishgan. Bir-birimizni kiyimimizni kiyib katta bo'lganmiz. Dunyoni ko'rishni orzu qilganmiz. Afsus, buning imkoniyati yo'q edi. Lekin doim birga bo'lganmiz. Og'ir damlarda yo zerikkan paytimizda qiziqroq biror narsa o'ylab topardik va hech narsadan qo'rqmasdik. Avvaliga ham ustimizdan kulgan, lekin biz bir-birimizga ishonganmiz. Bilasizmi? Bizga eng avvalo ota-onamiz ishondi. Keyin do'stlarimiz ularga qo'shilishdi. Keyin sizlar hammangiz. Barchangizga rahmat. Ularning eng kattasi menman. Bu ikkovi meni qariya deb chaqirishadi. Qarib qolgansan-da. Eski tomoshalar hatto meni ham jonimga tekkan. Ularni bajarishni uzoq vaqt o'rgangan bo'lsak ham, bu tomoshalarni hammadan zo'r bajarishni o'rgangan bo'lsak ham, bu shunchaki siz ko'ra olmaydigan holat. Aslida bu sehrgarlikni chiroqchimiz Kolya bajaradi. Kolya? Kolya, ofarin. Sirimizni fosh qilishdan cho'chimaymiz. Atigi 3 ta omadsiz ishsiz qolsa nima bo'pti? Barcha texniklar diqqatiga, navbatdagi tomoshaga tayyorgarlik ko'ramiz. Diqqat, yashirin maydonni chiqaring. Yashirin maydon. Antiqa buyum.
unchalik qaltis emas. Buni qanday bajarganimizni bilishni istaysizmi? Ha! Faqat bugun emas. Hozir bizning Denisni go'zal va jasur Katyamizni akvariumdan chiqarib olishga atigi 3 daqiqa vaqti bo'ladi. Yigitlar, demak kutib oling. Qizlar, jim o'tirmay qarsak chaling. Ko'ylaging chiroyli ekan, lekin mana bu boshqa gap. Katya 3 daqiqa davomida mana shu akvariumda qulflanib turadi. Agar Denis vaqtida uni akvariumdan olib chiqmasa, xo'sh, nima bo'ladi? U haligi cho'kka bo'ladi. Qani akajonim, ko'zingizni bog'laymiz. Tayyormisan, Katya? Ha, Sizlar ham tayyormisiz? Nega mendan so'raman? Tayyormisan, Denis? Tayyorman. Vaqtni ko'rsating. Juda oddiymi? To'g'ri, bolalar bog'chasi bo'lib ketdi. Ushlang akajon, og'ir ekanmi? Yo'lni o'zingiz topasiz. Qarsaklaringiz. Qizni cho'ktirishmasmikin? Ehtiyot chorasi ko'rilmagan tomoshalar juda xavfli. Amerikalik o'zimizni ko'rsatamiz deb aka-ukalarni pachog'i chiqadigan bo'ldi. Ular chindan ham zo'r. Ish qilib, zo'rlarni zo'ri chiqmasin. Bir daqiqa o'tdi. Men esa tomoshabinlarga akvariumda go'zal bir qiz o'tirganini eslatmoqchiman. Sizlarni deb uning hayotini xatarga qo'yyapmiz. Siz tomoshabinlarni deb. Chindan hammasi joyidami? Albatta. Denis, shoshil. Yana bir marta aytaman, ulgurmaysan. Yigitlar, tayyor turing. 20 soniya qoldi. 20 soniya. Bizda kislorod bormi? Sen ulgurmaysan. Sinda. Katyamizga olqishlar. Hamma qatori qiz bemavrid g'oyib bo'ladi. Juda tanish vaziyat, to'g'rimi yigitlar? Ammo qizlar sizdan qochib ketmasligi uchun ikkita zo'r sehrgarlikni ko'rsatib beraman. Ko'ngillilar kerak menga. Bitta qiz va bitta yigit. Yigitlar, akvariumni zudlik bilan yo'qotamiz. Chaqon-chaqon harakat qiling. Liza. nima? U yerda nima qilayotganding? Shoshma. Qo'yvor og'ridi.
Deniz, nimalar qilyapsan? De nima gap? Liza, nega Katyani o'rniga chiqding? Tushunmadim. O'zinglar aytdinglar-ku. Katyaga birga bo'lgan deb o'yladim. Kim aytdi senga? Ratsiyada aytishdi. Liza tayyorlanib Katyani o'rniga chiqasan deyishdi. Mashq qilib ko'rgandik-ku. Yordam kerak deb o'yladim. Bo'pti, bor, kiyimingni almashtir. 20 soniyadan keyin Elyaning tomoshasi tugaydi, navbatdagi nomerini tayyorlaylar. Tez bo'ling. Katya, Katya, meni eshityapsanmi? Katya. Katya, meni eshityapsanmi? Qiziq, hammasini tekshirgandim. Yana bir marta tekshir. Katya, Katyusha. O'yin boshlanyapti. Lizani aybi yo'q. Sahnaga chiqin deb men unga aytdim. Katya sizni ortiq eshitmayapti. Kostya, eshityapsanmi? Katya, javob ber, iltimos. Jarima to'lataman, ahmoq qiz. U sizni eshitmaydi. Bu bizning o'rtamizdagi gap, aziz aka-ukalar. Tushungan bo'lsangiz, bu tomosha endi sizniki emas. Bu tomosha endi meniki. Haqiqiy oila ekaningizga, bir-biringizdan yashirgan siringiz yo'qligiga ishonchingiz komilmi? Hammaga sir bo'ladi. Endi esa sirlaringizni ochadigan vaqt bo'ldi. Tomosha boshlanishidan 1 soat avval. Yaxshi qiz, to'g'nog'ich kerakmi? Bepul beriladi. Yaxshi dam oling. Mamlakatimizning eng omadli va sevimli ko'zboylog'ichlari. Doimiy menejerlari Pyotr Stomin ketganidan keyingi ularning birinchi katta tomoshalari. Tomoshalarning sirini ochish bilan bog'liq bo'lgan chiqishlari boshqa ko'zboylog'ichlarga qarshi qo'llangan Sizlarga qurol deb beraymi? yozishgan. Kechirasiz, uzr. Qaytadan yozamiz. Biz ham sizga o'xshab hammasi a'lo darajada o'tishini istaymiz. Ha, lekin o'zingizning emas, meni mijozimni pulini tikasiz. Bizda Amerikada xavfsizlik choralari boshqacharoq. Men va ukalarim bilan bog'liq bironta ham hodisa yuz bermagan. 4 marta oyog'ingiz sinishi, Ilyana 2 marta miyasi chayqalishi, Denisni yelkasidagi chandiqni hisoblamaganda Yaxshi tayyorlanibsiz. Faqat meni 5 marta oyog'im singan. Shuning tavakkal qilinmasa bu tomoshalarning hech kimga qizig'i bo'lmaydi. Eng muhimi tomoshabinlar xavfsizligi. Shuning uchun 3 ta yong'in xavfsizligi nuqtasi bor. 2 ta tez yordam mashinasini chaqirganmiz, politsiya chaqirishga odamlar yollangan. u yerda nima? Bu bizning sirimiz. Hatto ishchilarimiz tomosha vaqtida telefonlarni topshirishadi. Hech qanday suratga olish holatlari bo'lmaydi. Kechirasiz. Yegor, Kechirasiz, bilmasdan urilib ketdim. sergakroq bo'lib yur, xo'pmi? Iltimos. Kechirasiz. Bor ket. Sorry, ma'am, please. Hammaga salom. Salom. Akvariumga sen tushasanmi yo Katyami? Katya bo'lsa kerak. Yo'q, sen yaxshiroq bajararding. Afsus, buni bizdan so'rashmaydi. Uchrashuvga tayyorlanyapsanmi? Men mehmon qilishim mumkin. Kechirasan, bandman. Qoida o'zingga ma'lum. Yordamchi qizlar faqat haqiqiy ko'zboylog'ichlar bilan uchrashishadi. Men ma'murman. Ishonaver. Juda zo'r. Bu tomosha bilan garderobchi qizni hayron qoldirasan. Ertaga soat 7 da uchrashamiz. Igor Nikolaevich. Telefon. Uni telefonni yamab qo'ygan bo'lardim. Umuman shuni tashqariga chiqarib yuborgim kelyapti. Hammasi asabimga tegyapti. Shunday shartlashganmiz. Qanaqa shartnoma? Uni o'qiy olmadim ham. Ingliz tilida yozilgan ekan. Bizni aldashadi, tomoshani tortib olishadi, uchovingizni ketingizga tepishadi. Nikolaych, chollarga o'xshama. Xursand bo'lish kerak. Bu yerda tomosha ko'rsatamiz. Keyin Xitoyga boramiz, so'ng sevimli shtatlaringga yo'l olamiz.
Yigitlar, nega qarab turibsiz? Tomosha 1 soatdan keyin boshlanadi. Bilsangiz, Stomin bunga rozi bo'lmasdi. Hozir Stomin bo'lganida tomosha ham biz ikkovimiz ham bo'lmasdik. Kechalarda bir to'da pionistalarga tomosha ko'rsatayotgan bo'lardik. O'zing bilasan. Stomin esdan chiqarganmiz. Bo'ptimi? Bo'pti. Men aytgan narsalarni tekshirdingmi? Yo'q. Barakalla. Akvariumga urilgan zarbadan keyin pastga tushish uchun soniya vaqting bo'ladi. Vaqtni belgila. Tayyormisan? Ha? 3 2 Men tushib bo'ldim. Tushib bo'lgandim. Tushunmayman, buni qanday uddalaysan? Haqiqiy ko'z bo'ylag'ichsan. Qo'ysang-chi, bu qiyin emas. Men uchun qiyin. Bo'lmani yana bir bor tekshirib ko'rchi. Tekshir. Qara, qulflarni ko'r. O'ng tomonga qara. Katya. Tentakkinam. Jim. Agar bu tomosha omad keltirmasa, chidayman, lekin bu ishni qilmasam, butun umr afsuslanib yuraman. Ilyusha nima bo'ladi? Bolalikdan xuddi bitta odam deymiz. Aravani birga tortamiz. Hammasi ko'zni aldash ekanini bilasan-ku. Sen ularsiz ham bu ishni eplaysan. Odamlar bu yerga seni ko'rish uchun kelishadi. Buni hamma biladi. Sen bilan yangi tomosha yaratamiz. Buni nima ekanini bilaman. Stomin bizni deb xotini bilan bolasini tashlab ketdi. Biz ularni hatto ko'rmagandik. Biz xuddi bolasidek edik. Shuning uchun menga bu tomoshalarning keragi yo'q, menga oila kerak. Hozir shu dasturni me'yorga yetkazamiz. Jon bizga pul to'lashni boshlaydi. Men bilanmi tomosha davom etaveradi. Men sen bilaman. Nima bo'lganda ham. Pardozxonaga bor. Men boshqa narsalarni tekshiraman. Nima o'ylab topdinglar o'zi? Hamma pichirlayapti, taxminlar qilishyapti. Balki menga ham aytarsan. Bu oilaviy sir. Menga turmushga chiqsang, aytaman. Himoya arqoni kerak senga. Yosh bolaga o'xshaysan. Qo'ysangchi. Bir kun kelib ko'z boylag'ichning sahnada o'lish tomoshasini tayyorlayman. Avval o'laman, keyin tirilaman. Meni o'lib tirilgan inson desang ham bo'ladi. Pastga tush, jonimga tegib ketding. Buyruq berma, Kostik. Buni biz o'ylab topdik. Akalarim bilan o'ylab topdik. Sen emas. Albatta, bularning hammasini sen qurgansan. Ikkita mardikor bir deganda bu ishni bitiradi, lekin seni hurmat qilaman-da. Tentak. Tugunni qanday bog'lashni ko'rsatib berishdimi? Hammada o'xshayaptimi? Balki sizda savollar bordir. 1 soatdan beri mashq qilyapmiz, uyaltirib qo'ymaymiz. Yaxshi. Kechirasiz, rasmga tushib olsam maylimi? Albatta bo'ladi, hammamiz birga tushamiz. Qani? Tomosha boshlanishiga 15 daqiqa qoldi. Hamma tayyormi? Aka-uka Romanovlar. Hammasi yaxshi. Qoyil, ko'rinishi zo'r, gap yo'q, very profession, o'ta professional tarzda. Rahmat. Katta rahmat. Rahmat. Kiyim almashtirib olaylik. Bu tomoshani yarim yil tayyorladik. Xato qilishni istamasdik. Eng muhimi, birovlarning tomoshasini sirini ochishda yanglishmang. Odamlar shuncha payt ularni tomosha qilib kelishgan-ku. Bu tomoshalar hammani joniga tekkan. Pijagidan gul chiqarib berishning hech kimga qizig'i yo'q. Ahmoqona pardoz, 80-yillar musiqasi, sahna tagida birov o'lib yotgandek naftalini o'tkir hidi kelib turishi kimga kerak bu? Hayron qoldiradi. Hech ham hayron qoldirmaydi. Jon, bu sizning pulingiz, hamyoningizdagi. Kechirasiz edingmi? O'zimni ushlab tura olmadim. Sirni ochish bu shunchaki tomoshabinlarni jalb qilish usuli. Eng muhimi, biz asosiy tomoshalar sirini ochmaymiz. Dunyoda hech kim bizdagi texnologiyalar bilan va hayotini bunchalik xatarga qo'yib, bu kabi harakatlarni bajara olmaydi. Bilaman, bu birinchi tomosha. Hammasi uchun pulni men to'layman, esingizda bo'lsa agar. Shuning uchun agar biror narsa o'xshamasa, katta pul yo'qotaman. Shuning uchun sizlarga omad tilayman. Ishonchim komil, bu tomoshadan katta pul ishlaymiz. Juda katta pul. Katta rahmat.
dam olinglar. Ushla senga ham. Senga esa ikkita. Ke yordamlashib boraman. Qani ko'tardik. Ana shunday. Sekin. Do'stlar, hammangiz hamma narsani juda yaxshi bilasiz, lekin yana bir marta qaytaraman. Hali hech kim bunday tomoshani ko'rsatmagan. Biz birinchimiz. Butun olamga o'zimiz haqimizda bildirishning yagona imkoniyati bu. Kelinglar shu amerikaliklarga nimaga qodirligimizni bir ko'rsatib qo'yaylik. Hey! Ketdik! Ketdik. Qani? Nega haligacha kiymagansan? Ertaroq tayyorlan degandim-ku. Nega Jon nasabiga tegasan-a? Kechirasin. Unga yalta olanish joningga tegdi deb o'yladim. Uka bo'lib yordam bergim keldi. Yana pul ham ishlab oldim. Nega doim sizlar uchun harakat qilishim kerak? Hammasini nazoratdagidek qilib ko'rsataman. O'zimni, sizlar bo'lsa qayoqdagi bekorchi ishlar bilan bandsiz. O'zingni bos. Bu ishni nega o'ylab topdik? Stominni ishdan haydadik, hammasini yo'qqa chiqarish uchunmi? Uni haydashiga qarshilik qilgan. Bu esa tomoshada yangilik bo'lishiga qarshi edi. O'sha mijg'ov nolishdan boshqasini bilmasdi. O'sha mijg'ov biz haydaganimizdan keyin insult bo'lib qoldi. Bilmasang gapirma. U bo'lmaganda biz ham hozir bu yerda bo'lmasdik. Bor tezroq keyin. Nikolay, shu yerdamisan? Jamoat tayyormi? Yigitlar, pardozxonaga kiring. Bir narsani hal qila olish kerak. Yigitlar, o'zingizni aldamang. Ular sizni sotib olishyapti. Siz bo'lsangiz xursandsiz. Ha, xursandmiz, chunki bema'ni kechalarda tomosha ko'rsatishdan charchadik. Dayan, o'zing gapir. Vitya. Hozir shu gapni ochmaylik degandim-ha. Shunaqami? Hammasini hal qilib bo'ldinglarmi? Cholning ishi bitdi, endi uni keragi yo'q, shundaymi? Gapni eshiting, aksincha. Bolda. Meni kechirdingiz, tamom. Menimcha sinovdan o'tgan. Aka-uka Romanovlar hayotlaridagi eng katta ilk tomosha oldidan janjallashdi. Ichimizdan bittasini ishi. Buni tarqatish nima keragi bor? Ichki janjallarimizni kimga qizig'i bor? Biz yulduzmiz, oshna. Bo'ldi, unuting. Tomoshani o'tkazib olaylik, keyin nimani tarqatishsa tarqataverishsin. Gapimni tushundingmi? Ha. Sahnaga chiqish kerak. Xonimlar va janoblar, qarshi oling. Aka-uka Romanovlar. Hatto 20-asrda sahnada mashhur ko'z bo'ylog'ichilar vafot etgan. Gary Gudini, Charles Rose, Vivian Hensley va boshqalar. Ularning bari mashhur tomoshalarni bajarayotgan vaqtda olamdan o'tgan. Eng zo'r ko'z bo'ylog'ichilar ko'z aldanishining haqiqiy sehrga aylanish chegarasini topishga urinishgan. Haligacha buyuk ko'z bo'ylog'ichlarning sirri aslo ochilmagan. Biroq bugun biz 7 ta o'limga teng tomoshalarni takrorlashga harakat qilamiz. Eng oxirida hali hech kim bajarmagan tomoshani sizlarga ko'rsatamiz. Bunaqasini avval o'limga teng tomosha. Bugun qarta bilan bog'liq tomoshalar ko'rmaysiz. Quyonlar ham shlyapadan chiqmaydi. Darvoqe, o'qni tish bilan tutib olishga o'xshagan ko'z bo'yamachilik ham yo'q. Den bolaga qurol berma degandim-ku axir. Bu men bilgan eng sodda fokus. Miltiqda o'q yo'q edi. Tishdagi o'q esa allaqachon og'izda turgan. Faqat o'limga teng tomosha ko'rsatishni va'da qildik-a? To'g'risini aytsak, ko'z bo'ylog'ich bo'lishimizga ota-onamiz qarshilik qilishgan. Ilyush, menga qara. Vitya, buni aytishim kerak axir. Akam bundan uyaladi, lekin onam Vityani pianinochi bo'lishini juda orzu qilgan. Eski royalim emas, esingdan. Iltimos, boshlama.
Chiroyli, to'g'rimi? Lekin biz sirni ochishga va'da berganmiz. Bu shunchaki chiroq mo'jizasi. Xafa bo'lmagin-u, Vitya. Ko'z boylag'ichlikni yaxshiroq uddalaysan. Aytmasang ham bilaman, rahmat. Onajon, meni kechiring. Sizga nima suratga olsam? Ular hamkasblarini sirini ochishyapti. Sizga shu narsa yoqqan bo'larmidi? Yaxshi qiz, men o'qituvchiman, meni sirim yo'q. Qayl. Vitya, bo'ldi, pastga tush. Hammani qulog'i charchadi. To'g'rimi? Shu royal derazadan tushib, har yoqqa sochilib ketishini ko'rishni orzu qilganman. Bu royal ustimizga tushmasligi uchun 30 soniya vaqtimiz bo'ladi. Uning og'irligi esa yarim tonna. Odatda bu qaltis harakatni bajarish juda oson. Mana bu halqalar faqat ko'rinishdan pishqqa o'xshaydi. Aslida esa mana bulari esa chindan ham pishiq. Agar bizni chindan ham bog'langanimizga shubha qilsangiz, bu ishni o'zingiz bajarasiz. Bizga ko'ngillilar kerak. Mamlakatda 3 ta eng zo'r ko'z boylag'ichini yo'q qilishga kim tayyor? Qo'sh qo'lingizni ko'taring. Biz! Gapimda. 9-qatordagi qizil kiyim kiygan qiz. Yosh qiz, siz chiqing. Ha, siz. Qizil kiyimdagi qiz. Orada kepkada o'tirgan yigit. Ey, kepkadagi. Siz ham chiqing. 3-qatordagi katak ko'ylak kiygan erkak. Siz ham sahnaga chiqing. Tayyormisizlar? Chaqirilgan yordamchilar bizga biroz qarashib yuborishadi. Sekinroq. Yordamchilarimizga katta rahmat. Marhamat, joyingizga o'tirishingiz mumkin. 20 soniyadan keyin boshlaymiz. Diqqat qiling bolalar. Bir gap bo'lsa, xalqalarga o'qisin. Tayyormisizlar? Ha! Eshitmayapmiz. Tayyormisiz? Ha! Unda boshlaymiz. Xalqani bo'shating. Nima bo'pti? Ha? Ish-chatoq tikish kerak. Sen o'rningga balki bo'lmagan gapni qo'y. Bo'l, Vanya, tik. Bitta chiqishni o'tkazib yuboraman, keyin sahnaga qaytaman. Nima ko'rmisizlar, bittasi o'xshamadi. Tugunni to'g'ri bog'ladi. Sizlar qayoqqa qaradinglar?
Bu o'sha bola edi, g'alati. Xalqani ham kech bo'shatdinglar. Axir iltimos qildim-ku. Ha, iltimos qilding, men tugmani bosdim. Bo'shating deb 3 marta aytdim. Hech narsani bilmaysizlar. Hammangizni haydash kerak. Jinni bo'lib qolish mumkin. Xo'sh, qushchalar tabriklasam bo'ladimi? Yana qanday surprizlar bor? Jim o'tir. Balki endi ishlarmiz. O'zingni bos. Yo sahnaga chiqasan, yo kasalxonaga jo'naysan. O'zing Hammasi joyida, ukajon. Ahvolim yaxshi. Nimani tomosha qilyapsizlar, ha? Men o'lmayman. Balki navbatdagi tomoshani o'zim amalarman. Yaxshi, kishanlar bilan ko'rsatadigan tomoshani ko'rsata qol. Qancha vaqtimiz bor? Yarim daqiqadan keyin sahnaga chiqish kerak. Vitya, Pijagimni beringlar. Tarqalinglar. Pijak. Tarqalinglar, tez. Hammasi joyidami? Albatta hammasi a'lo. Shou qalay yoqyaptimi? Ha. Unda bizni chalg'itmang. Sahnaga chiqishimiz kerak. Hammaga rahmat. Ishni davom ettiramiz. aytgandimmi, bu holatga ishonmaslik kerak. Tomoshabinlar orasidagi odamlarimizni Balki raqiblarimizning ishidir. Stomi mana shular haqida ogohlantirgan. Demak, hal qilishing kerak. Shuning uchun pul olasan. Ko'sta 5 daqiqa vaqtimiz bor. Hammasini tekshir. Aloqa, texnika, uzatgichlar. Kimdir bizga halal berayotgan bo'lsa, men bilishim kerak. Tushundingmi? Tushundim. Yulduzimiz sen hayron qoldir. Oilani kattasi menman. Bu ikkov meni qariya deb chaqirishadi. Qarib qolgansan-da. Yegor gaplarimni yaxshilab eshit. Viktorning qo'lini bog'lagan kepkadagi yigitni ko'rdingmi? Ha? U bizni odam emasga o'xshaydi. Uni qidirib top. Max birinchisi. Ochildi. Ikkinchisi ham ochildi. Ochilmayapti. Ha, jinurgur. Vaqt ketdi. Ushla akajon, og'ir ekanmi? Kechirasiz, uzr. Kechirasiz. Uzr. Vaqt ketyapti, Denis. Bu nimasi bo'ldi, Kostik? Ataylab qilishgan? Shunaqa o'xshaydi. Qachani olqishlaylik. Hamma qatori qiz bemavrid g'oyib bo'ladi. Juda tanish vaziyat, to'g'rimi yigitlar? Ammo qizlar sizdan qochib ketmasligi uchun ikkita zo'r fokus ko'rsataman. Ko'ngillilar kerak. Bitta qiz va bitta yigit. Shoshma, sendan so'rayapman. Sekin og'riyapti. Denis, nima qilyapsan? Den o'zingni bos. Liza, nega sen sahnaga chiqding? Xonimlar va janoblar, qo'limni yaxshilab kuzating. Qarang. Mana oling. Endi esa uloqtiring. Mana yigitlar, borligimni o'rganib qoling. Endi qiz bolaning telefon raqamini olishning eng oson yo'li. O'yin boshlanyapti. Lizani aybi yo'q. Men unga sahnaga chiqishini buyurdim. Katya sizni ortiq eshitmayapti. Birovlarning sirini fosh qilishni yaxshi ko'rasiz-ku, to'g'rimi? Endi siznikini ochish vaqti keldi. Yigitlar, kim u? Kim o'zi? Hammasini bilib olasiz. Tomoshani oxirigacha davom ettirsangiz, eng muhimi, tomosha davom etishi kerak. Yo'qsa, Katya o'ladi. O'zingiz istagandek qalbsiz tomosha. Gapirayotgan kim? Hali erta. Hammasini vaqt soati bor. Katya hech qayerda yo'q. Nima qilamiz? Nikolaych, oramizda sotqin bor. Kimdir signalni ushlab olgan. Shuning uchun Vitya vaqtida arqonni qo'ldan chiqara olmagan. Xo'sh, yigitlar, hammasini tekshirish kerak. Tomoshani davom ettiramizmi yo to'xtatamizmi? Hammasi joyida. Boshqarishni davom ettirib, sahnaga chiqishga 30 soniya qoldi. Yaxshi.
Nima qilib turibsan? Vahima qilma, bor, qani, tayyorla. Juda sergak ekansizlar yigitlar. Hoy, senga nima kerak o'zi? Tomosha kerak menga. Chiqishlaringiz qiziqroq bo'lish uchun ularni yana ham tomoshabob qilib turaman. Tan oling, bir-biringizdan bu eski o'yinlardan charchagansiz. Endi omon qolish uchun ilgarigidek mehnat qilishingiz kerak bo'ladi. Menga qara do'stim, qiladigan boshqa ishing yo'qmi? Gap yo'q. Istagan paytda tomoshani to'xtatishingiz mumkin, lekin qaytib bo'ladi. Tan oling, qancha odamni boshiga yetgansiz? Hasilmi? Agar shunday deb o'ylasang, menimcha Katya fikringga qo'shilmaydi. Telefoningni tekshir. Den, Hozir. Bu fake'mi? Qo'shilaman. Qalbaki tasvir hozir ish emas. Lekin hozir yanglishdik. Shuning uchun Deniz cho'ntagini tekshir. Chap cho'ntagini. Den nima gap? Qo'lingdagi nima? Hech nima. Ya'ni Ben juda bo'lmasa hozir aldimi? Niyatim jiddiyligini isboti bu. Bo'la qol. Sahnaga chiqadigan vaqt bo'ldi yigit. Ben, Nikolayich, Maksni olib qachani qidiringlar. Bajarsam, ha, hozircha hamma zo'r mazasi yo'q, pardozxonada dam olyapti deyman. O'zingni qo'lga ol, bo'sh kelmanglar, yigitlar. Qani? Qadim Yusuf. Chiroyli qizlar sahnaga faqat sizlarning e'tiboringizni tortish uchun chiqishadi, qadrli tomoshabinlar. ammo bizning go'zallar nafaqat sizlarning e'tiboringizni tortishyapti. Balki artistlarni ham o'zlariga qaratishyapti, to'g'rimi Deniz? Ishlash mumkin emas. Igor Nikolayich, u tomoshabinlar orasida yo'q, lekin kepkasi turibdi. Demak, u shu yerda. Qadar. Yigitlarni olib hamma yo'lni, yo'laylarni, yerto'lalarni, xullas hamma yo'lni qadar. Agar u yaramas hali bu yerda bo'lsa, menga zudlik bilan olib kel. Antiqa Fox. Lekin juda sodda. Gapim rost. Buni qanday amalga oshirilganini bilishni istaysizmi? Istaymiz, ha. Max, Katyani qidiryapmiz. U yaralangan bo'lishi mumkin. Biron narsa aniqlasang aniqlaga chiq. Hammasi yaxshi bo'ladi. Kenji ukamiz Ilya. Aniq menmi? Ha. Qutini ichiga yotadi, qo'lini kishanlashadi. Tekshirdingizmi? Rahmat, joyingizga qaytishingiz mumkin. Tomoshadan keyin uni sizga beramiz. Az qotib qolishi mumkin. Biz uni eng balandga ko'taramiz. Men tayyorman. Boshladi yigitlar. Mana bu xonani ham qaranglar. Xo'sh, kirishni yana tekshiringlar. Kimdir chiqqan bo'lsa aniq ko'rishadi. Men yana tomosha zaliga kiraman. Hozir bizning yordamchilar mana bu qutini ushlab turgan arqonni yoqishadi. Ilyani qutidan chiqib olishga 3 daqiqa vaqti bo'ladi xolos. Vaqt yetdi. Agar Ishonga ekaningga ishonch hosil qildingmi?
istasa, hozirni o'zida o'lasa. Shunaqayam laqma bo'lsa, yana ko'z boylarlikmish. Yosh bolani o'ynadan qo'rqib o'tiribsan. Agar Iliya qutidan chiqib olmasa, mana bu tig'lar ustiga tushadi. Ha? To'g'rimi, Denis? Ha? Vitya. Yonib turgan tig'lar demoqchimiding? Ajoyib tomosha yigitlar. Sizlarning muxlisingizmi? Gapim rost, lekin bundan ham qiziqroq bo'lishi mumkin edi. Toshini ter. Iliya, hayotini xatarga qo'ymasligingdan hammasi ko'zbo'yamaychilik ekanidan nolirding. Shuning uchun haqiqiy xatar nimaligini o'zingda sinab ko'r. Xuddi shunday. Bu seni soxta kishaning emas. Bu kishan haqiqiy. Chinni ko'r. Agar uni yecholmasang, o'ldim deyver. G'irtentak ekansan, nega bu ishni qilyapsan? Sizlar eng og'ir jazoga loyiqsiz. Bittangiz o'lishingiz kerak. Mana shu tomosha davomida. Bugun shu sahnada qay biringiz o'lasiz, menga farqi yo'q. Senga nima yomonlik qildik? Gunohlaringiz juda ko'p. Nega jazoga loyiq ekansiz, yaxshilab o'ylangchi. 2 daqiqa qoldi. Iliya, ahvoling qalay? Nima? Qanday bo'lish mumkin? Xo'sh, Nikolaych, Kostya, bizda muammo paydo bo'ldi. Ilyusha kishanni yecha olmayapti. Baribir uni yechaman. Taymer o'chirilsa, troslar uzilmaydi. Buni ilojisiz bo'lsa harakat qilaman. Iliya o'zing bos, hozir seni qutqaramiz. Qayoqqa g'oyib bo'ldingiz? Navbatdagi chiqishga tayyorgarlik ko'rilyapti. Hamma sizni kutyapti. Tezroq joyingizga boring. Sash, qochib tur. Taymer o'chmayapti. Nima bo'lganda ham tros uziladi. Yaxshilab tayyorgarlik ko'rganman dedim. Gap bitta. Tomosha davom etishi kerak. To'xtasangiz, Katya o'ladi. Platforma yonida 2 soniyacha turadi. Shu olishga vaqting bor. Iliya, boshqa iloji yo'q. Hunaringni mashq paytidan ko'ra tezroq bajarishingga to'g'ri keladi. Baribir ocha olmayapman. La'natli kishan. Hozir. Iliya javob ber. Meni dafn etishga shoshma. Rahmat. Telefa. Devorsizlarni o'ndiradigan yigitni topdi. O'ng tomonda 15-qator. Shu yerda ekanman, yoningizda turib kichkina bir tomosha ko'rsatmoqchiman. Ko'ngillilar bormi? Xo'sh. Mana sen qizil kepkadagi yigit. Menmi? Qani, men bilan yur. Bizga boya yordam berganding-a? Juda yaxshi. Qarsaklar. Bizni qahramonimiz.
Bu juda oddiy fokus. Isming nima? Sergey, Seryoja. Istagan kartani tanla, faqat menga aytma. Tanladingmi? Ha. Shumi? yo'q. Shumi? Yo'q. Bu nima, qaltis tomoshami? Shumi? Yo'q. Shunisimi, Seryoja? Men harakat qildim, rost aytyapman. Astoydil harakat qildim. Bu yoqqa kel, gaplashib olamiz. Qo'lingni tort. Kimsan o'zi, ha? Din. Sekin yigitlar, tinchlaninglar. Pastga tushinglar, o'sha yerda gaplashamiz. Ketdik. Ishlanglar. Qahramonimizni sahna tagidagi lyukka tushib ketdi deb o'ylayapsizlarmi? Mana ko'ringlar. Buni sen o'rnatdingmi? Senmi? Odamlar o'lishi mumkin edi, tentak. Qo'rqayotganingni ko'rib turibman. Bilaman, buni sen o'ylab topmagansan. Gapir, bu kimning ishi? Yo'qsa ont ichamanki, uning uchun sen javob berasan. Umuman xabarim yo'q. Gapir. Menga qo'ng'iroq qilib, joy almashishimiz mumkinmi deb so'rashdi. Qo'lni ko'tarish kerak deyishdi. Sahnaga chiqib arqonni tugun qilib bog'laysan deyishdi. $30 berishdi. Sizlardan bittangizni ishingiz deb o'yladim, yigitlar. Kacha qani u? Kim o'tir? Politsiyani chaqiraman. O'zlari uni so'roq qilishsin. Qanaqa politsiya sizlarni qamash kerak o'zi? Nima deding? Ha? Takrorlachi. Bo'ldi. O'zingni bos. O'tir. Hammasi yaxshi bo'ladi. Eng muhimi, o'zingni qo'lga ol. Bardam bo'linglar yigitlar. Bitta odamni boshini yedingiz. Kecha, to'xta. Sekin. Yigitlar, bu nimasi bo'ldi? Dahshatnisi. Bu qanday johillik deysizmi? Guvohni o'ldirish uchun yaxshi bahona topdingiz. Nazarimda tomoshamizga jindek qadimgi uslub yetishmayapti. Aytgandek, yuqorida sizlarni syurpriz kutyapti. To'xta. Yigitlar, miltiq o'zimizniki ekan. Bir ikkita o'q joylashtirdim xolos. Haqiqiy yo'q. Bu safar barmoq izlari sizniki. Buyum sizniki. Siz javob berasiz. Hammasini darrov aytmaganimiz uchun kechiringlar. Bunga ishonmagan bo'lardim. Ishonmasligingiz mumkin. Lekin sizlar tomoshabinni o'ldirdingiz. Aniq meni ssenariyim bo'yicha. Bu nimasi? Eshitdinglarmi? Ha, Bilaman, yordamsiz hech narsa qila olmaysiz. Hozir hammasi ayon bo'ladi. Aytgandek, nega sizlarni jazolashayotganini o'ylab ko'rmadinglarmi? Bu meni aybim. Sizlarga avvalroq aytishim kerak edi. Har xil tentaklar pochtamga yozib tahdid qilishdi. Biz endi bir talay odam ishsiz qolarmish. Bosh qilish tomoshasin deb shunday bo'larmish. Xayolingizni buzishni istamagandim. yo'q, sen aybing yo'q. Tentaklarning ham bu ishga aloqasi yo'q. Hamma ishlarimizdan xabardor odamning ishi bu. Qilayotgan ishlariga ancha tayyorgarlik ko'rish kerak edi. Nima tushunmayapsizlarmi? O'sha odam o'ramizda. Nima? Jamoa a'zolaridan biri. Qani endi o'shani topsak, Katyani ham qutqarardik, o'yinni ham davom ettirardik. Unda mana bunday qilamiz. Men jamoadagilarning hammasini telefonini tekshiraman. Navbati bilan yozishmalarni ko'rsatishlarini talab qilaman. Agar bu oramizdan birontasining ishi bo'lsa, izi qolgan bo'ladi. Qarang, ketdik. Xo'sh, yigitlar, telefonlaringizni oling. Kimga qo'ng'iroq qilgansiz, kim bilan yozishgansiz ko'rsating. Nikolaych, sizga nima bo'ldi? Xotinimning rasmini ham ko'rsataman men. Kerak bo'lsa ko'rsatasan. Yordamlashib yuboraman. Keragi yo'q. Voy. Bu nima? Bu yoqqa ber.
Bu nima Ilyushka? Ha? O'lishimni istaysan, ukajon? Nima? To'xtanglar. Ha. O'sha uzatgichni men qo'yganman men. Lekin o'sha savdoyi men emasman. Shunchaki qo'lingni lat yeyishini istagandim. Tomoshani Nega? davom ettirishni istagandim. Negaki birinchi o'rinda artistman, keyin sizlarning ukangizman. Bu bizning umumiy tomoshamiz. Seniki ham, meniki ham. Bu bizning umumiy tomoshamiz. Endi yosh bola emasligimni sizlar bilan teng qaror qabul qilishga haqli ekanimni yana qanday isbotlashim mumkin edi? Men shunchaki seni o'rningni, tomoshadagi o'rningni egallamoqchi edim. Bor yo'g'i shu. Ana kerak bo'lsa, sirlar ochilyapti, davom ettiringlar yigitlar. O'chir ovozingni. Chalg'itmayman. Eng muhimi bir-biringizni o'ldirmang. Axir sahnaga chiqishingiz kerak. Bo'ldi, hammasi tugadi. Xotinimga qo'ng'iroq qilaman. Odamlarni tashqariga chiqarish kerak. Bu ish bilan politsiya shug'ullanadi. Qizishma. Sen ukamsan, u ham ukam. Boshqa hech narsani qizig'i yo'q. Yana odam o'lishini istaysanmi? Telefonni bu yoqqa ber. U menga hech kim emas, senga ham hech kim emas. Shunchaki yordamchi qiz. U meni oilam. Sen hech kim emassan. Dan. Telefonni ber. Bu yoqqa ber dedim. Ber deyapman. Hammasiga sen aybdorsan. Hali ham biz bilanmisiz? Ilya biz bilanmi? Boyagi odamni tekshirish kerak. Telefonni qarachi, uni kim yollaganini aniqlash kerak. Agar bu ishga ham aralashgan bo'lsang, Ishingni qil. Seni yaxshi ko'raman agar bilsang. Bu yoqqa kel, Yegorka. Senga topshiriq bor. Eshik oldida turasan. Kim yaqinlashsa taqilatasan, tushundingmi? Yashavar. bolaligimizda bitta kiyimni navbat bilan kiyardik. Baxtimizga oilada 3 ta o'g'ilmiz. Aks holda savollar tug'ilishi tabiiy edi. To'g'risini aytganda bu juda qulay. Hozirgacha shunday qilamiz. Uni yuvganman. Meniki so'radi. Ochildi. Ular kelishyapti. Yigitcha, kimsiz o'zi? Ismim Yegor. Aka-ukalarni ma'muraman. Ila meni iltimos qildi. Nimani iltimos qildi? Yegordan hech kimni kiritmaslikni so'radim. Kiyimimni alishtirmagunimcha. Biron gap bo'ldimi? Tomosha zalidan bir odamni bu yoqqa olib kirdinglar. To'g'ri, shunday ish bo'lgandi. U telefonga hammasini yozib o'tirgan ekan. Olib qo'yishimizga to'g'ri keldi. O'zi qani? Kiraverishni kutyapti. Telefonini tozalab, albatta qaytarib beramiz. Ana shunday. Shunaqa bo'lish kerakmidi? Bir ikkita joying ko'karib, chandiq qolmasa tomosha bo'larmidi? Hammasi nazoratingiz ostida degan umiddaman. So'zsiz. Bu o'z joniga qasd qilish. Vitya, Nikolayich, bo'ldi, politsiyani chaqir. Nikolayich to'xta. Yigitlar, Viktor to'g'ri aytyapti. Boshqa ilojimiz yo'q. Tomoshani to'xtataman. Men Nikolayich kattaman, to'xta, men qaror qabul qilaman. Tomoshani to'xtat. Men tomoshabinlarning yoniga chiqaman. Hech narsani tushunmayapsan. U o'yin davom ettiraveradi. Istasang bor o'lib ketaver, bir o'zing. Hammaga tuparasanmi? Stominni haydating, endi Katyaga navbat keldi. Qo'lingni tort. Butunlay aqldan ozsizlarmi? Bu nima qilganingiz? Ha? Sizchi nega qaqqayib turibsiz? Ishlar. Qani. Nikolayich, o'zing ularga ishonasanmi? Ularni deb tavakkal qila olasanmi? Yo'q, hali u sizlar bilan o'ynashyapti. Niyati sizlarni urishtirish. Yigitlar, Nikolayich to'g'ri aytyapti. Nima qilishni birgalashib hal qilganingiz ma'qul. Bo'linglar, hal qilinglar.
Xo'sh, nima qilamiz? To'g'ri aytyapti. Bu sinovdan o'tamiz. Muhimi hamma narsani nazorat qilib tur. Xo'pmi? Bo'pti. Ko'rsat, tushundingmi? Tushundim. Keyingi chiqishga tayyorgarlik ko'r. Hamma diqqat qilsin. Ishga kirishamiz. Yana emas. Ko'sti aqlli yigit, hammasini o'ylab qo'ygan. Texniklarni ham o'zi yollagan. Hammasi uning odamlari. Shuning uchun kim xiyonat qilayotganini topolmayapmiz. Faqat bitta imkoniyatimiz bor. Kutilmaganda uni fosh qilish kerak. Bo'g'izdan olsa, Katya qayerdaligini aytadi. Ha, aql bilan ish qilish kerak. Sen faqat kuch ishlatasan. Sen kimligingni ko'rsatib bo'lding. Shuning uchun men uni oldiga boraman. Yegor seni o'rningga turadi. Qani bu yoqqa berchi. Yigitlar, mana qara suratga olayotgan ekan. O'zim uchun olayotgandim. Stomin bilan suhbatni un tarqatibdi. Ha, o'sha o'tirishda bo'lganda yigitlar nima qilib turibsizlar? Sahnaga chiqishga 1 daqiqa qoldi. Bu yoqqa kechi. Qani bo'l gapir. Gapir deyapman. Menga tegmanglar iltimos. Internetda nimalar yozishganini ko'rdingiz-ku. Tomosha barbod bo'ladi deb jar solishyapti. Ishsiz qolishim mumkin emas. Menga pul kerak. Onam kredit olgan. Bu video uchun pul to'lashadi. Qani bo'l. Tepaga chiq. Nima siz yeganmisiz? Bo'la qol. Shu yerda o'tir. Qo'yib yuboringlar meni. Ilyush, seni juda yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun senga syurpriz tayyorlab qo'yganmiz. Qani, hayron qoldiringlar meni. Elyanatiga 2 daqiqa vaqti bor. Bu vaqt davomida u mana bu tiyilish kiyimini yechishga, poyafzaldagi qulfni ochishga Va mana bu qopqon og'zi yopilgunicha pastga sakrashga ulgurish kerak. Texnika dahosi yana nima tayyorlab qo'yding? Xo'sh, Plombalarni tekshirdinglarmi? Kecha hammasini o'zing tekshirganding-ku. Bu yoqqa ber. Bo'shsan, bor ishingni qil. Ishlaymiz. ekranga diqqatni qarating. Vaqt ketdi. Yegor, chiqaver. Zerikib qolmadinglarmi? Ozgina olov. Kostya. Hammasi sening ishingmi? Nega? Yarim yil tomoshangizni loyihalashtiraman deb
shu xonalardan chiqmadim. Lekin sizlardan faqatgina "Kostya, mana buni qayta ishla, zo'r chiqmabdi" degan gapni eshitdim. Yigitlar, yulduzlik kasaliga duchor bo'ldilar. Xo'sh, menimcha hammasi joyida. 50 soniya qoldi. Bir gap bo'lsa, Vitaga. Men uni yaxshi ko'raman. Lekin yomon jonimga Bu teggan. gapni o'zing aytasan. Roziman. Ulgursam zo'r ish bo'lardi. Gel 8-10 soniya himoya qiladi. Keyin yonishni boshlaydi. Ulgurmasa olovni o'chiradi. Kostya. O't o'chiruvchi moslamalarni tekshirganmidinglar? Plombalar joydamidi? Ichiga hech narsa aralashtirilmaganmi? O't o'chirish moslamalarini yo'qoting. Yo'qot ko'zimdan, yo'qot. Tez. Sizlar o'ylagan odam men emasman. Tomoshalarning chizmasini qo'lga kiritish uchun telefonimni sindirdi. Ataylab shunday tayyorlangan. Shuning uchun uni qo'ng'irog'i meni telefonimni ko'rsatgan. Hozir Ilyaga yordam berish kerak. Tirikmisan? O'zim istagandek qaltis tomosha bo'ldi. Qoyil. Kostyaning ovozi emas ekan. U bizni sotmagan. Hurmatli tomoshabinlar. Bu aslida sodir bo'lishi kerak emasdi. Albatta bo'lish kerak emas. Jizg'arak bo'lishingga sal qoldi. Nima? Qo'rqib ketdinglarmi? Ha? Bizni kechir. Bo'pti. Kostya, chindan bizni kechir, iltimos. Endi kimni tekshirmoqchisizlar? Kostya, men o'tinaman, meni kechir. Ahmoqlik qilib qo'ydim. Ahmoqlik qildim. Sen meni qutqarding. Seni ham akalarim qatori yaxshi ko'raman. Bu gapdan xursand bo'lishim kerakmi, yo'qmi, hayronman. Stomin hozir shu yerda bo'lgandami, uyatdan yonib ketgan bo'lardi. Bir-birimizni g'ajib tashlaydi edik. Faqat birgalikda harakat qilib omon qolamiz. Qani o'ylanglar. Ichimizdan yana kim bizni sotgan bo'lishi mumkin? Mendan shubhalana ko'rmanglar. Sizlarni yo'rgakdan katta qilganman. Liza.
qanday qilib qochdi ekan? Kalit faqat menda bor deganding-ku. Ha, Ko'rib turibman. hammasi tushunarli. Kim butun qurilishga pul to'lagan, kim pavilyonlarni qabul qilgan. Kim bo'lardi? Jon bilan Irina. Liz o'sha edi. Maxsus joyda. Jon uni o'sha xonadan chiqartirib olgan. Yigitlar, shartnoma bo'yicha agar sizlarning aybingiz bilan biron gap bo'lsa, Jon sug'urta pulni oladi. Butun mas'uliyat esa bizning bo'ynimizda bo'ladi. Uni ishimizga aralashtirmaslik kerak. Ha, shunaqa, endi kech. Pul ishlab olmoqchi bo'ldik. Yangi maydonda yangi tomosha yaratmoqchi edik. Xo'sh, nima qilamiz? Tomoshani omon-eson tugatib olsak ham, u bizni sudga topshiradi. Qotillik uchun bizni qamashadi. Uyushtirilgan fitna ekanligiga hech kim ishonmaydi. Hozir hammasini bilib olamiz. Din, qayoqqa? Xo'sh do'stlar, tomoshamiz avjiga chiqyapti. Sizlarni hayron qoldirish borgan sari qiyinlashyapti, to'g'rimi? Rost aytyapman. Hatto yechinishga majbur bo'lyapmiz. Bu tomoshalar joningizga tekkanini bilaman. Hatto ba'zilarning sirini fosh qildingiz. Bu orqadagi fonni aynan takrorlagan bir bo'lak mato edi. Xullas, hammasi oddiy. 20 yil har kuni shu ishni takrorlasangiz natijaga erishasiz. Ammo tayyorgarliksiz ko'rsatilgan hayot uchun xavfli tomoshani ko'rish ancha qiziqroq. Shuning uchun navbatdagi chiqishimiz nafaqat biz uchun xavfli bo'ladi. Xayriyat-ey. Balki shularning hammasiga sababchi bo'lgan odam uchun ham xavfli bo'ladi. Aynan u bizni bu tomoshaga ilhom deyapti. Aynan u bizni homiyimiz, bizni ilhom parimiz. Xonimlar va janoblar, olqishlang. Jon Stone. Yaxshi usul. Marhamat. Jon Stone. Jon Stone. Bilasizmi, Jon bizga nima degan? Shartnoma imzolagan paytimizda. U bizga yo hammamiz millioner bo'lamiz, yo bu tomosha uni tamom qiladi dedi. Bu shisha quti beton bosimini 5 daqiqadan ortiq ushlab tura olmaydi. Hozir uning ichiga hurmatli hamkorimizni joylashtiramiz, lekin chiqish yo'lini o'zi topishi kerak. Aks holda bu bizning so'nggi tomoshamiz bo'ladi. Xo'sh, boshlang. Olqishlaringiz bilan uni qutiga taklif qilamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ofarin, tasallo, qarsaklar. Darvoqe bu ishni uy sharoitida takrorlay ko'rmang. Hurmatli do'stlar, siz sahnada ko'rib turgan qurilma beton aralashtirgich deyiladi. U tinmay beton aralashtirib quyadi. Eshityapsanmi meni? Bu haqiqiy beton aralashma. Bu sening ishing ekanini bilamiz. Biz hammasini ko'chada turgan haydovchidan so'rashingiz mumkin. Tomoshamizni o'zlashtirib olmoqchimiding? Xullas gap bunday. Agar Katyani qayerdaligini aytmasang, o'sha yerda joyingizda qoling. Seni eganmisan? Va tomoshani ko'ring. Chiqar meni bu yerdan. Hayot uchun xavfli bo'lgan tomosha. Tayyormisizlar? Hey! Hey! Chiqar meni bu yerdan. Kim buni o'ylab topdi? Nega men hech narsani bilmayman? Hammasi nazoratimiz ostida. Marhamat qilib xizmatchilar hududini tark eting.
Bolakay, o'lishni istamasang, yo'limdan qoch. Nima? Bolakay deding? To'xtating, bu la'nati bitonni to'xtating deyapman. Bo'ldi, hammasini bekor qilaman. Bo'ldi, tamom. Bo'pti. Bo'pti, mayli. Shartnoma chindan sizlarga qarshi tuzilgan. Chunki menga sizlar emas, mana bu tomosha kerak. Ruslar bilan ishlab bo'lmaydi. Bu tomoshada o'zimning artistlarim chiqishini xohlagandim. Ko'rdingmi? Endi haqiqatni gapirishni boshladi. Katyaning qayerdaligini ayt. Dafn marosimingni shu zahot to'xtataman. Qanaqa Katya? Hech qanday Katyani bilmayman. Eshityapsizlarmi meni? Sizlarga gapiryapman. Bilmayman. Ko'rdinglarmi? Kimni hamkorlikka taklif qilgansizlar? Haqiqiy do'stingizning hayotini xatarga qo'yishga arzirkanmi bu? Nega qotib qoldinglar? Jonni o'lishini bemalol tomosha qilib turishinglar mumkin. Haqiqiy do'stinglar va hamkorliklarning o'rniga xo'sh, u Stomin. ofarin. Nima uchun jazolashayotganini endi bilib oldinglar. Betonni to'xtatishni xayolingizga keltirmang. Aks holda qaytib oladi. Irina, bizga xiyonat qilishdi. Jonni qutqaringlar. Vaqtimiz juda oz. Gapimni oxirigacha eshiting. Shuncha paytdan beri gaplarimizni bugungi tomoshani katta qopqonga aylantirgan bir odam eshityapti. Agar uni talablarini bajarmay tomoshani oxiriga yetkazmasak, u meni qallig'im, bizni hamkasbimiz Katyani o'ldiradi va Jon, uni kimligini aniqladik. Bu Pyotr Stomin. Bizni sobiq rahbarimiz. Biz bilan birga ish boshlagan. Tezroq gapiring. Bu hali hammasi emas. Ishdan bo'shagach bir haftadan keyin insult bo'lib o'lishiga sal qolgan. Hammasi meni aybim. Yo'q, bizni aybimiz. U bizni deb oilasidan voz kechgan, faqat biz bilan ovora bo'lgan. Bilasizmi? Uni o'zi ko'z boylag'ich. Faqat u mana shu tomoshani buzishni uyushtirgan bo'lishi mumkin. Do'stlar, kechirasizlar. Nima? Hammasini bilarmiding? Shundaymi? O shu yerda. Qo'ysinchi. Onagran. Tomoshani ko'rishga ruxsat so'ragandi. Hatto yaxshi gapira olmaydi. Unga yo'q deya olmadim. Qani u? U meni shu yerga boshlab kelgan. Nikolaych. Qani u? Ikkinchi qavat B korpus. O'zim boraman, tez yuguraman. Ortimdan yuringlar. Ketdik. Ishni davom ettiramiz. Zerikib qoldinglarmi? Jon u yerdan tez chiqish usulini bilmaydi. Bu tabiiy. Katya buning uchun yarim yil mashq qilgan. Yordam beringlar. Yordam bering. Harakat tezlashyapti, hayajonli daqiqalar tushunaman. Aybsiz menejaringizni qutqarishingiz mumkin. Birontangiz uni o'rnini egallaysiz. Bittangiz o'lishingiz shart. Bu tomoshani nazoratimdan chetda qoldirganim yo'q hali. U emas. Qanaqasiga? Bu Stomin emas. Albatta Stomin emasman. U Deniz keladi deb o'ylagandi. Mana buni unga berib qo'yishimni so'radi. Qani u? Bironta tomoshangizni o'tkazganim yo'q. Bunisini ham tomosha qilaman. O'zalda. Yigitlar, Stomin tomoshabinlar orasida. Tomosha oxiriga yetish kerak. U shuni istayapti. Tabriklayman. Endi hammasini bilasiz. Ega, iltimos, sahnaga qayt. Tomoshani tugatib qo'yish kerak. Ey, yordam bering! Yordam! Pyotr Andreyich. Iltimos, hammasini to'xtating. Axir g'olib bo'ldingiz. Hech kimni o'ldirishni kerak yo'q. Sahnaga qayt. Uchinchi o'g'il yana sahnada. Demak, kenja o'g'il ishga kirishadi.
Aynan kim Jonni o'rniga oladi? Bilaman, bizni eshityapsiz. Iltimos unday qilmang. Hammasiga men aybdorman, faqat men sizni ishdan haydadim. Bu ishni qilmang, Pyotr Andreyevich. Bu men aybim. Yo'q, meniki. Yo'q, men aybim. Vaqt ketyapti, hal qiling. Bir qarorga keling. Yigitlar hammasini tekshirdim, mualda aytgani yo'q. Uni ichiga kirgan oddiy yo'l bilan tashqariga chiqa olmaydi. To'xta. Den. Katyaga men mas'ulman. Joyingiz. Nahotki Jonni hayotini xatarga qo'ysak, u yagona. Biz esa ushtamiz. Ichkariga kiring, hammasi joyida. Tomoshani Denis davom ettiradi. Jondan farqli u haqiqiy professional ko'z boylog'ich. U shisha qutidan chiqib oladi. Biz bu tomosha sirrini albatta ochamiz. Ko'zsi tayyor tur. Ko'zsi tayyor tur. Bir reja bo'yicha harakatlanamiz. Tushundimi? Faqat unutma, beton tushgunicha. Nima? Yigitlar! Yigitlar, yordam bering. Iltimos, kim bor? Yoqqa kelinglar, kim bor? Uni chiqarishga yordamlashinglar. Iltimos. Chiroqchi. Kim bor? Yordam beringlar. Uni chiqarib olish kerak. Ehtiyot bo'linglar, yigitlar. Sekin. Hurmatli tomoshabinlar, texnik nosozlik yuz berdi. Ammo bir necha daqiqadan keyin tomoshani davom ettiramiz. Vaziyat nazoratimiz ostida. Shuning uchun hamma o'z joyida qolishini iltimos qilaman. Bir necha daqiqadan keyin tomoshani davom ettiramiz. Igor Nikolaevich, meni kechiring. Janob Jon meni Las Vegasga olib ketishni va'da qilgandi. Boshini ushla. Ming afsus. Hamdardman. Katya qani? Ha? Javob ber. Uni deb ukam o'ldi. Yeter. Hozir hammasini bilaman. Liza. O'yin boshlandi.
kechirasiz. Kishanlar haqiqiy. Och olmasang o'lasan. Barcha o't o'chirish moslamalari tekshirilgandir, a? Bu ishni qilmang, Pyotr Andreyevich. Bu meni aybim. Yo'q, men aytdim. Yo'q, meniki. Hammamiz aybdormiz. Ularga o'xshashni juda istagandim. O'ylab qarasam, ulardan ancha yaxshi ekanman. To'g'rimi, dada? Xo'sh, qalay? Endi tushundingizmi? Kimlarni deb onam ikkimizni tashlab ketgansiz. Ularni o'z bolalaringizdek ko'rgansiz. Doim sizdan minnatdor bo'lishadi deb o'ylagansiz. Mendan yuz o'girgansiz. Men ham ko'z boylag'ich bo'lishni istayman deb sizga qo'ng'iroq qilganimda hatto telefonni olmagansiz. Ulardan boshqa hammaga tupurgansiz. Bu qurbonligingiz sizga qimmatga tushdi. Mana endi nogironsiz. Menga qarang. Hammasini qaytadan boshlash uchun imkoniyatimiz bor. Faqat siz va men, ota bilan o'g'il. Sizni hech qachon sotmaydigan haqiqiy o'g'lingiz. Xo'sh, rejam zo'rmi? Hech qisi yo'q, dada. Sizni oyoqqa qo'yamiz. Qancha kerak bo'lsa shuncha pul topamiz. Hech kim qo'ymagan tomoshani sahnalashtiramiz. Endi hammasiga o'zim mas'ulman. Katya qani? Katya qani? Aytishni unutibman. Uni qo'yib yuborganman. Sekinroq. Sekin. Bo'ldi. O'zingni bas. Kechirasiz. Uzr. Ofarin, zo'r tayyorgarlik ko'ribsan. Barcha sirlarimizni fosh qilding. Bu ish qo'lingdan keldi. Deyarli uddalading. Sirlarimiz fosh bo'ldi, lekin hammasi emas. Yana ikkita sirimiz bor. Bo'lishaymi? O'zimni shaxsiy tomosham bo'lishini istagandim, lekin akalarim qarshilik qilganda orzuyimdagi tomoshamni Denisga berishga majbur bo'ldim. U zo'r uddaladi. Bu tomosha nima deb atalishini bilasanmi? Ko'z boylag'ichni sahnadagi o'lim. Sirini bilishni istaysanmi? Yukni ko'taradi.
Tomoshabinlar ishonishdi. Sen ham ishonding. Lekin qayerda yotganimga e'tibor bermading. Odam yotganda, keyin rekvizitga aylandi. Eliya sahnaga qaytgunicha biz shu tomoshani o'ylab topdik. Yomon chiqmadi. Keyingi tomoshalarimizdan undan foydalanamiz. Petrovich, bizni kechiring. Shuncha ishni boshingizdan o'tkazganingiz uchun. Suhbatimizni eshitishimizga yordam berganingiz uchun rahmat. Rahmat. Dada, ular sizni aldashgan. Sen Sekin, Jim. O'zingni bos. Men politsiyani chaqiraman. Hali ham tushunmadingmi? Men shunga qaror qilganim uchun tirik qolding. Men. Uni kasalxonaga olib borasiz. Xavotir olmang, hammasini nazorat qilaman. Tomoshabinlarni tinchlantirib tomoshani yakunlash kerak. Omadingizni bersin, Jonga hammasini tushuntiraman. Yaxshi. Do'stlar, tomoshaning bir qismiga aylanishga sizni majbur qilganimiz uchun uzr so'raymiz. Bu tomosha oldindan tayyorlanmagandi, shuning uchun barcha qoidalarimizga zid bo'ldi. Lekin sizlar bir odamni qutqarib, jinoyatchini qo'lga olishga yordam berdingiz. Siz hammangiz. Bizga ishonganingiz uchun rahmat. Tomosha ishtirokchisiga aylanasiz deb va'da berganmidik? Sizni aldamang. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Lekin bu hali hammasi emas. Ijozat bersangiz tomoshani tugatib qo'ysak. Yana bitta chiqishimiz qoldi. Bu ishimizni uddalaganimizni isboti bo'ladi. Mamlakatning eng zo'r ko'z boylog'ichlari ekanimizni isbotlash uchun butun dunyoni desa ham bo'ladi. Sehrgarlik olamida ilojsiz ishning o'zi yo'qligini isbotlashga harakat qilamiz. Bo'ldi. Oxirgi chiqish qoldi. Endi aniq hech kim xalal bermaydi. Ishonching komil, hali ham bo'lsa fikringdan qaytishi mumkin. Nahotki sirni bilishni istamasang. Shundoq ham hammasini bilaman. Tomoshabinlar qatoriga o'tirib seni tomosha qilaman. Hammasi tugagan zahoti qishloqqa ketaman. Bir oyga. Ha. Yo'q, yaxshisi 2 oyga. Men mehmonga boraman. Navbatdagi chiqishga tayyorgarlik ko'ramiz. Boshladik. Hammasi ishlayapti. Denis, Vitya, Ilyush, tayyormisizlar? Tomoshani bolaligimizdan bir-birimizga yordam berganimiz haqidagi hikoyadan boshladik. Ammo navbatdagi chiqishimizda bunday imkoniyat bo'lmaydi. Hammamiz olamdan uzilgan holda bitta qopqonda bo'lamiz. O'lsak, hammamiz birga o'lamiz. Omon qolsak ham hammamiz birga omon qolamiz. Hozir sizlarga so'nggi hayot uchun xavfli tomoshani ko'rsatamiz. Bu tomosha g'oyasini ko'plab mashhur ko'zboylag'ichlar ishlaridan oldik. Ammo ular bu tomoshalarni amalga tatbiq qilishni xayollariga ham keltirishmagan. Biz esa buni bajaramiz. Shisha ko'p. Undan portlovchi moddani yo'q qilishda foydalaniladi. Uni devorlari maxsus himoyalangan shishadan iborat. Ichida agar bomba portlaydigan bo'lsa ham, siz tomoshabinlar faqat paq etgan tovushni eshitasiz xolos. Shoshmang. Agar deding, ha, men bomba portlagan paytda degan bo'lardim. Mana bu qora mato ostida 1 kilogramm trotil bor. Bizning bomba rosa 4 daqiqadan keyin portlaydi. Biz bilan birga. Biz bombani aktivlashtiramiz, ammo faqat siz uni o'chirishingiz mumkin bo'ladi. Qadrli tomoshabinlar, diqqat qiling. So'nggi fosh qilish tomoshasiga ham vaqt yetdi. Bu tomoshaning bosh muhandisi sifatida uning barcha qurilmalarini mana bu planshet orqali boshqaraman. Lekin hozir boshqaruv pultimni men sizlarga topshiraman, aziz tomoshabinlar.
Endi bu tomoshaning taqdiri va aka-ukalarning hayoti sizning qo'lingizda. Mana shu planshet yordamida siz bombani topib, uni zararsizlantirishingiz kerak. Kim tayyor? Bilib qo'ying, bu oson ish emas. Xo'sh. Demak, biz tayyormiz. Sahnaga diqqat qiling. Vaqt ketdi. Zerikib qoldinglar. Undan qutuldik deb o'ylading. Men odam emasman. To'g'rirog'i, bitta odam emasman. Syurpriz. Katya, Tomoshani to'xtatib sirni fosh qilmaslik uchun imkoniyatingiz bor edi, lekin sizlar ishni davom ettirdingiz. Shuning uchun o'limga mahkumsiz. Katya, Yegor bilan tiling birmidi? Yo'q, Yegor shunchaki qasos olmoqchi bo'lgan alamzada bolaka edi. Unga faqat reja berish kerak edi. U sizlarni izdan qutqarish mumkin edi. Biz deganing kim? Biz maxfiy jamoamiz. Ko'zbo'ylag'ichlik sirlarni fosh qiladiganlarni jazolaymiz. Ularning hayoti sizning qo'lingizda. Bu qo'limdan kelmayapti. Yana kim biladi? Marhamat. Bu nima hazilmi? Boshida tilga olganlaringizdan so'raychi. Gary Houdinidan, Charles Rowley, Vivian Hensley. Ular boshqalardan o'zib ketishga qaror qilganliklari uchun halok bo'lishdi. Yaramasni o'zim yanchib o'tiraman. Nimalar bo'lyapti? Hozir aniqlaymiz. 3 daqiqa vaqt qoldi. Denis, buyruqni bajarishim oson emas. Bu juda og'ir. Lekin meni chorasiz qoldirdingiz. Meni deb hayotingizni xatarga qo'yasiz deb o'ylamagan edim. Rahmat sizlarga. Ammo endi hukmni ijro etishim kerak. Tinchlanmang. Endi garovga olinganlar yo'q. Ishni tugataylik, u bilan gaplashib olamiz. Garovga olinganlar bor. Kostya va barcha sahna ortidagilar. Yoningizdagi qutiga qaranglar. Zalda bomba bor. Bitta emas. Juda kichkina bo'lsa ham ularni topish qiyin emas. Yegor ishni a'lo darajada bajardi, to'g'rimi? Rejamizdan xabari bo'lmasa ham rosa harakat qildi. Bilsa bu ishga qo'l urmagan bo'lardi. Marhamat oling. Marhamat. Hatto otasiga uni taqib qo'ydi. Menga ishonishinglar uchun endi tomoshani men ko'rsataman. Qo'limni diqqat bilan kuzating. Hech qanday yolg'on yo'q. 3, 2, 1. Hay, essiz bolakay. Endi hazillashmayotganimizni tushungandirsiz. 2 daqiqa vaqt qoldi. Bilib qo'yinglar, aka-ukalarni sizlardan boshqa hech kim qutqara olmaydi. Xo'sh, endi nima bo'ladi? Hech nima. Ko'p ichida qolasiz yoki tomoshabinlarni qurbon qilasiz. Tanlash huquqi sizdan. Lekin yaxshi yangilik ham bor. O'lganingizdan keyin haqiqiy afsonaga aylanasiz. Afsus, tomosha sirini menga ochmading. Men sir saqlagan bo'lardim. Istasang hozir aytaman. Istaysam sahnaga chiq. Haliyam mening yordamchimsan-ku. Hozir sahnada bo'lishing kerak. Chiqa qol. Juda bo'lmasa xayrlashib olaylik. Haqiqatan ham. Chiq sahnaga, uni sevasan-ku. O'zim ko'rganman, buni o'xshatish qiyin. Hammasi tushunarli. Aziz do'stlar, biz bilan xayrlashish uchun sirli Katya sahnaga chiqdi. Uning g'oyib bo'lish sahnasini ko'rgansiz. Akvariumdan g'oyib bo'lgan esingizdami?
to'plashga fursat bor. Agar sen aytgan jamoat chindan ham bo'lsa, ular bilan kelishib olamiz. Hali ham birga bo'lish imkonimiz bor. Yo'q. Iloji yo'q. Agar oilamiz a'zosi bo'lganingda, tomosha asli nima ekanini tushungan bo'larding. Akvarium esingdami? Turli qismlardan uni yasaganimiz yodingdami? Men o'sha g'oyani mukammallashtirganman. Endi tushundim. Chiroq ko'z bo'ylog'ich tomoshabinlarga ko'rsatishni istamagan narsani yashiradi. Hozir yagona tomoshabin sensan. Tomosha asli yarim yil texnik detallarni yashirincha mashq qilganimizda emas. Haqiqiy tomosha seni sahnaga aldab chiqarish edi. Faqat sababi boshqa edi. Ofarin. 20 soniyadan kam qoldi. Hali ham seni qutqarishim mumkin. Ularni qutqar. Uch, ikki, bir. Xo'sh. Sir saqlaysanmi? Oyin! Ofarin! Zohir. Ajoyib! Bo'ldi akajonlarim. Sizlar bilan otib sahnaga chiqing. Oilani biznesga tiqtiradi. Den o'rninga boshqasini topadi. Nima? Sizlarni yaxshi ko'raman, qondoshlar. Ofarin! Oyin! Barakalla! Bravo! Ofarin. Boyadan beri so'ragim keladi. Turmushga chiqamisiz? Xavfsizroq joyda bo'lishini nazorat qilinglar. Meni himoya qilishga majbur emas. Buni sendan so'ramang. 1 daqiqa mumkin. Agar sen aytgan jamoat chindan ham mavjud bo'lsa, menga ishon. Tomosha endi boshlanadi.
Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.